Energetika bu ne'matga biz yillar davomida tugamaydigan xonamiz kabi hayotimizni yoritib turuvchi doimiy bir resurs sifatida qarab kelganmiz. Shu boismi bugun shu darajada bee'tibor bo'lib qoldikki, kuppa kunduzi ham ko'chalarda hech bir narsaga xizmat qilmayotgan elektrni ko'rsak-da, o'chirib qo'yish xayolimizning bir chetiga ham kelmaydi. O'z energiya inspeksiya tomonidan energiya resurslaridan foydalanish qoidalarini buzish bilan bog'liq o'rganish ishlari olib borildi. Afsuski, soat kunduzgi 10 dan 10 daqiqa o'tgan bo'lishiga qaramay, ayrim tadbirkorlarga tegishli muassasalarda chiroqlar behuda isrof qilinayotganiga ko'zimiz tushdi. Ushbu vaziyatga aniqlik kiritish maqsadida ovqatlanish shoxobchasining ma'muriyati bilan gaplashib, inspektorlar tomonidan sabablar o'rganildi. Birin-ketin qat roslagan do'konlarning deyarli barchasida tashqi chiroqlarni kunduzi ham yoniq holatda uchratdik. Yo'lda ketyapsiz, agar yo'lda chiroq yoniq turganini ko'rsangiz nima qilasiz? Azoblanaman. Podyezdi ham boshqasini xabarga o'chiraman. O'zingizning mahallamizda ko'chamizga svetlar qo'yilgan, shu svetlar yoqilg'i bo'lsa, ertalab oxiri chiqib ketayotganda o'chirib chiqib ketaman. Albatta, dunyoning ko'plab davlatlarida elektr energiya taqchilligi kuzatilayotgan bir paytda, uning samaradorligi va tejamkorligiga erishish har birimizning burchi va vazifamizga aylanishi lozim ekanligini unutmasligimiz kerak.